Dirasadan tushgan nurda o'g'lim mening ko'zim bor. Elga qilgan savobingda balki yorug' yuzim bor. Dirasadan tushgan nurda o'g'lim mening ko'zim bor. Elga qilgan savobingda balki yorug' yuzim bor. Gar g'aflatdan yiroq yursang vujudingda o'zim bor. Gar g'aflatdan yiroq yursang vujudingda o'zim bor. Bolam otam o'lgan dema men o'zingda yashayman. Kim ortingdan duo qilsa men o'zingda yashayman. Kim ortingdan duo qilsa men o'zingda yashayman. Yonib qolgan chiroqdir. Chiroq yoqsang parvonaman. Ruhim mening uyg'oqdir. Farzand inson ortidagi yonib qolgan chiroqdir. Chiroq yoqsang parvonaman. Ruhim mening uyg'oqdir. Sen unutma oxiratda har daqiqa so'roq. Bolam otam o'lgan dema men o'zingda yashayman. Jondan aziz suygan o'g'ling ham o'zingda yashayman. Jondan aziz suygan o'g'ling ham o'zingda yashayman. Sen har kasga shavqat tilab Allohdan. Bandasidan qo'rqma bolam, qo'rqin faqat Xudodan. Yukinmagin sen har kasga shavqat tilab Allohdan. Rost g'ulmoq kulib ketish bu yolg'onchi dunyodan. Bolam o'tib o'lgan dema men o'zingda yashayman. Diling tiling bir bo'lsa gar men o'zingda yashayman. Diling tiling bir bo'lsa gar men o'zingda yashayman. Umr o'zi oqar daryo tug'oni bilib o'limdir. Qaro yerga bo'sh kelgan mening ikki qo'limdir. Umr o'zi oqar daryo tug'onib o'limdir. Qaro yerga bo'sh kelgan mening ikki qo'limdir. Bu dunyoda sherga dasi Mahmud mening o'g'limdir. Bolam otam o'lgan dema men o'zingda yashayman. Halol bo'lsa topgan noning men o'zingda yashayman. Bolam otam o'lgan dema men o'zingda yashayman. Halol bo'lsa topgan noning men o'zingda yashayman. Halol bo'lsa topgan noning men o'zingda yashayman. Men o'zingda yashayman. Assalomu alaykum, azizlarim yaxshimisizlar? Sizlarga xayrli farajatimizdan azizlarimiz yana mana fursat bilan bormiz. Bizni sizlarga
yolumuz yaşaydı. Mana o'g'illarim bilan xudo xolasa yana bir ozgina bo'lsa ham ro'zg'orligini qilib, holdan xabar olgan kelyapmiz. Sal mazasi bo'lmagan ekan. Shu ilohamizga hissa qo'shgan barcha bizni saxiylarimizdan, saxiy boylarimizdan, musofirdagilarimizdan Alloh rozi bo'lsin azizlarim. Nima deysiz polvon mana? Assalomu alaykum azizlar, yaxshimisizlar? Sizlar hammalaringizga xayrli tong, kunlaringiz xayrli va barakatli. Hammamizga shanba tongi muborak bo'lsin. Hammalaringizga oxiramizga muborak bo'lsin. Mana ko'p turganlaringiz. Biz hozir dodam bilan Xolida xolamdan xabar olgani keldik. Assalomu alaykum azizlar, yaxshimisizlar? Siz gapiramiz desin. Azizlar, endi Xolida pe chaqiringlar. Xolida polvon. İkide oylaki rozgarlığı kovaldık. Azlarım, bittası Kokon şehriden, Müslümbek, şu Dertsip'te balacanımızgi. Bittası Kolde Hongi. Kigin, şu Canıbı Kereye'den, Monakam Ali'gi, kızımın dükkanları, şunaka materyallerden biri olgenayken, bu da kolası bulamayken, Kolde Hongi bittasını bir hemen. Bittasını bu da kolası, Müslümbek'i buvası gibi bir hemen bu da kolası. Şu, kana kadar materyal bir varıptı. Üydeki en polon? Haz, öyle şey değil. Siz bunu alayım polonun bu sefer. Siz bunu alayım. Oskar bunu alayım. Bunu şimdi alayım. Bunu, bu başka bir şey değil biraz polon. Bu nerede gidiyor? Bu bazı şey değil. Azlarım şu benim gürüt, şeker, şu hemen nasıl bor? Biz güçlüne malak koyan bor, vermişiz, gürüyü çeker, hem yok bor azlar. Assalamu aleyküm. Selim yaşmış, çıkmıyor kurma hapsiz de, oldu kon. Rahmat, rahmat. Bana kolu ona. Un, tüz, yok. Bunu elini siz götürelersin mi? O kadar da kılıyor değil mi? Ben kartuşkar da oğulamam da. O kadar da kılıyor değil mi? Ya. Kartuşka yapıyoruz. İhsan kılıyken bazı insanlarda Allah razı olsun azlarım. Şuna kadar bizi yakınlarımızda ilacı borçlu, imkanımız bugünde, vaktimiz bugünde. Bu da kılıyorsa, koldan haber oğlu borağımız. Şimdi bu lagi uyku bir değil diyenimiz, yol kızartıp koyanımız diyenimiz mesela. Kolda kılın yol kızı uzun yaşıyız. Yakın insanları yok. Şimdi orada şuna bir haber atırsa bu elbette yakışık olaydı. Yani içkerdeki polonlar kan yürürler ki. Hoşlan bir kitabımız. Oo nerede kabuk? Ozi. Assalamu aleyküm. Tanecanların sağ olun. Rahmat rahmat. Şimdi yaşlısınız. Beni siz ben görmüyorsunuz. Beni selam. Tanecanların sağ olun. Sağ olun. Tanecanların sağ olun. Tanecanların sağ hadi sen hassas ne yapıyorsun be? Polvan, o şimdi ne gibi polvan polvan ne aşk hali, tamam mı gülüyor ne? Doğru gel. O da ne gibi olursa? Sizce başka ne sor polvan? Hadi canlarım sağ olmalarım, bu da sağ olmalarım. Ben yürüdüm diye, ona yaptım şu sarıcağın yaptım, ama böyle gene baharlar diye selam var. Hayır, çırağı olur. Polvan, doğru Yine yukarı kızlarınızla kızım bile aslında bir yani Nadire Bey'in kızım bile kızımı dükkanları vardı. Şu ellikte şu sinirlerimiz ki benim adım lakin kana kadar yine kaç köy ramız mıydı birincisi? Yani köy değil mi? Matri yar mı? Ha, bu ilahi bir varlık katta kız yani bu nümayken Dubai'de köyler gidişti, o zaman bilmedim yani köyler için. Cüneyen bir nümayken, o zaman köremiz hani. Yani sizi kildir köremiz nasıl? Yok üstü değil. Ne şey bana. Toktat durayım. Kildirseyim onu derken. Falan şartlar için tamam mı?
Sizi bir kursan kılıyordun. Buyur, rahmet, kızızın tanıcanları sağ olsun. Hakikaten bir tek öyle gönül mütürü oldum. Bir başkaca bu ki, nasıl ki? Bana külme gerek yok, ben başka. Nasıl böyle ki, külme nasıl? Allah razı olsun. Yürüyler, çok güzel. Bu zorlarda bir sıkıntı var, böyle çıra olayım. Bu, kadak iken de, kaldakam bir kadak koyulurken, fakat bana, şimdi gelin siz, tutup durayım. İmran, unutulma gibi değil mi? Falan, unutulma. Hadi bakalım. Hayır, tuhaf değil. Ne tamam? Halde kan tuhaf değilse, hani soğuk olursa, nasıl? İmran kadar soğuk. Halde tuhaf değil mi? Başka bir şey değil mi? Başka bir şey değil mi? Yani zıplayışla niye çıkıyor olursunuz değil mi? Bu zıplayışla olur. Böyle kattım bu kolları gelsin. Acayipler. Hacı ona bu kadar ekensiz de. Şimdi sen huzurlu olarken, ciddi yerine tepkilerken de, bunu şimdi sen kağıtlarla ulaş gereken. Şimdi razım yerinizde şimdi tahminen kılırdık da. Azlarım. Rahmet, Allah razı olsun, tanıcaları sağ olsun, seferleri bir fatal olsun. Bu kadokçalarını şimdi polisge veririz, kendime kılırdık. Güzel mi yakışma atırdık ya? Ha, acayip. Bu, hıcımen bu miydi, son kılıp duruyduk ama. Materyalda rahmetlerle bu hiç narsa bo'lmaydi. Yo'q, yo'q. Dorga yo'q, kiyorasta tugamaydigan narsa. Iloy, tanajonlari sog' bo'lsin. Allohga shukr, barcha shu bizni shu xodimimizga hissa qo'shgan hamma insonlarga Alloh rahmat qilsin. Ular ziyoda bo'lsin. Endi mana buni endi sizga holda qoldingiz. Ichkar yop turinglar endi. O'zi haliga malikalar deya sudrab yuradi ko'ylagini. Endi o'shanaqa bo'lsa, bunga ko'z kerakda rahmatlar. Dünyanın eski genel makam odası yedin, katta tuvalı. Yo rahmat, yo barınca şükür, vallarınca şükür, rahmat. Kuda halası yeni sefer gibi çünkü birçok başkaca marşalar kullanmak. Hayır, kuda halası. Şimdi marşan kaçtın da rahmet. Yaşı bulayım, kesel bulmayın ile oyun. Hayır, gazonumuz yaş çıkmaktı hazırlarım hani. Gazon tuğuluk çıkmaktı, şimdi başka kuda halası iki biramız. Uruğu yaşlıması şekildeydi. Kelib chiroyligini o'tirishdi ekan. Qolda ham bo'ldi, o'tir o'yla, sen ham kel, bir duo qilaylik. Mishqlas, ko'rinmaydi. Yurishibdi. Kunis qolganiga bemalol yurgandirdi endi. Yana ko'payishganmiz rahmatimiz. Ha. Kesalam, o'sha pesh bo'lganmiz yana. Mayli, kimgadir berib yuboras. Ha. Shu foydasi tegadi-ku. Boshqacha deydi hamma. Ha, xudoga shukr, rahmat. Kela bo'ladi. Kela, holingizni oldiga o'tirib olinglar hammalaringiz. Tillo, Imron. Ey, xudo jonim, boringlarga shukr, umrlaringiz uzoq, ajollar sog' bo'lsin. Bo'lib ketadi sizlar kelsalaring. Mana kelganingizga ham 3 yanvarda kelyapsiz. 3 yanvar, 3 fevral 1 oy, 3 mart 2 oy, 3 aprel kelsa 3 oy bo'lar ekan ko'rishmaganimiz. Men bor uzr, endi ishlar ko'payib ketdi-da. Mayli, mayli. Yanvarda kelgan bo'lsak, hozir yanvar, fevral, mart. Ha. 2 oyda kelibsiz-da? Ha, pastda 3 oyda. 3 oyda endi. Mayli, tani juda ham sog'inib ketdim men sizlarni. Ya telefon qilay desam hech olat bo'laman. Endi deyman, shu bilan yurishgan bo'lsa deb. Men sizlar sizdan quvlab ketadi uylarim. Rahmat, rahmat. Siz ham ko'rib xursand bo'ldingiz rosa. Nima bo'ldi? Majlis qochib qoldimi? O'zidan o'zining bir haftadan qochdingiz-da, qattiq qochdim. Men endi tavba qildim. Rahmatullohga sekin telefon qilaveraymi kanam dedim. Yo'q, yo'q, unadim. Beshanba, yakshanba ham deng, yotoribman deng. U bizga kelganda u istima chiqar ekan. Men bilmabman deng. Doktor puxtur skori ham chaqirmabman deng. U 39.5 istima bo'lavergan ekan menda deng. Keyin 140-90 darajaga bo'lgan ekan deng. Keyin dushanba kuni kecha kuni nima keldi? Hali ijtimoiy xodimi. Kiloda dedim, men chatarmasam da aro to'palayqa patronajlarni chaqiruvdi deb. Holat chatda banisaga borasiz dedi. Men dedim, banisaga bormayman dedim. Meni xavar olayotganim yo'q, banisada dedim. Men ta hujjatlar to'lamayman dedim.
Yo, endi aka dori darmon kerak bo'lsa shunaqa paytda unaqa hijoat bo'lmasin, telefon qilavering, Xoldaxon. Nimaga deganingiz, unaqa o'zi yolg'iz o'zi qolib ketavermaydi, unaqa qilib. Yo, turguncha turing. Kasal. Yolg'iz bulandim deng, biram sizlar sog'inib ketdim, ko'zimni yonlarasi o'tdilaring. Ey xudo dedim, qachon kelar ekan ularni? Shu telefonda deng yonimda olib yuraman deng, telefon pasardi. Endi bilasman, haligi ishlarim ko'payib ketib qolganda birodar so'rayman-ku, yaxshimisiz deyman. Haligi ham yo'q yaxshi deganingizga men endi haligi xotirjam yuraveraman-da. Nima qilib? Nima endi bahor bo'lib qoldi. Ana videolaringizda xushnum ishini eshittirdi. Kecha kuni ham hali boboni nimasida chiqaribsiz. Keyin hali Ali bobolarni nimaga boribsiz? Shahmardonga yo'llarda. Keyin hadamay xudo xolasa ro'zada hamma nimalarda yo'qlaymiz debsiz. Xudo xolasa nasib qilsa. Siz aytgan keyin o'y dedim, Alloh rozi bo'lsin, rahmatullohni boriga shukr dedim. Biram nima qilding? Shu videoni ovozini eshitaman, xursand bo'laman da. Rahmat. Xudoga shukr, boringizga shukr, umringiz uzoq bo'lsin, ilohim. Vaqtimizga sog' yuring. Mana qarang, xuddi hali xonadonimizga qandaydir farishta kirib kelganday bo'ladi, sizlar kelsalaringchi. Bir ajoyib bo'lib ketadi. Endi ko'zlarim ko'rmaydi-yu, qanaqa boshqacha narsalar bo'lib ketdi. Yo'q, yig'lamang endi. Siz yolg'izmasiz, mana o'g'illaringiz bor. Qarang uchalasini. Uch oyini botirlar mana. Boshqachasilarda. Ha, bular siz mehribonlaringizda. Albatta, bular men hamisha eslayman. Imron bo'ldi tillona. Voy deyman, 21-chi marta kelyapti. Men bolalarga ko'ksam saqlashim kerak. Haligi opam rahmatullah kelgan yo'qmi? Har telefon qilganda og'am rahmatullah kelgan yo'qmi? Bitta latofat degan oldi ijtimoiyda ishlab chiqib ketgan qiz bor. O'sha aka kelsa, et kelishidan bir kun oldin yetasiz. Ha, xo'p. Boraman. Ko'k somsa qilamiz, tandir nonlarni yopib, bolalar bilan akani mehmon qilib jo'natamiz deydi dengulardi. Ular tayyor turibdi, xudo xolasa. Rahmat. Nasib qilsa biror kun Xoldaxon, ertaga boramiz deb qo'ysangiz, men ikkalalarni darrov chaqiraman, kelganlaringcha hamma yoqda tayyor qilib turamiz, issiq-issiq, xudo xolasa nasib qilsa. Xudo xolasa ro'zadan keyin, nasib qilsa ro'zadan keyin. Ular tayyor, o'sha rahmatullo, Ali opa ham rahmatullo kelsalar chaqirasiz deydi. U latofat sinema, u o'sha aka bilan bir gaplashmoqchiman. Aka kelishlariga chaqiring, o'zim qo'llarim bilan nonlar, piyoz nonmi, ko'k somsami hamma zo'r qiladi deng. O'zim nima qilib beraman deb shunday deydi. Ular shaharda yashaydi ekanlar. Rahmat qiling. Mayli, o'shanaqa kasal bo'lganingizda hijoat bo'lmasa telefon qiling. Nimagaki hozir ijtimoiy xodim ham 2 soat keladi, ketadi-da, to'g'rimi? O'zingiz qolib ketyapsiz-da, yolg'iz qolib ketyapsiz. Endi baribir unaqa haligi bitta o'zim kurashaman demaydi. Ha. Qo'ni qo'shnini chaqirib ko'ring. Keyin u murojaatniki, opa dedi, jinni siqilgansiz dedi. Bu siqilishdan, shu diqqatingiz oshganidan ham bo'lishi mumkin. Endi kunlar ham isib qoldi. Endi ozgina bunday yozilib yurasiz. Xudo xolasa. Endi gazonda hammasi chiqmayapti. Demak, bu urug'i jicha haligi nima ekanda, puchiroq ekanda, Xoldaxon. Uni yana ekamiz. Nimaga deganingiz? Endi bir boshqatda ekan. Nimaga deganingizda o'zi haligi vannani kafelda chala qolib ketganda, haligi sovuq tushib ketganimizga shoshilib tugatorganmiz. Vannani kafelini qilamiz. Keyin tandirxonaning tepasini yopamiz ayvon qilib. Shunda kelganimizda bir qator ekanmizda bir haftada xudo xolasa kun issiq bo'ladi. Ha. Tez chiqadi endi. Nimaga chiroyligini qilib beramiz. Keyin rayhon, jambil. Albatta bo'ladi. Iloji borchida rayhon jambilni harakatini qilib ijtimoiy xodimlarga aytinglarda. Bu chekkalari bor-ku. Ha, bilaman. Sekin ektirib qo'yursangiz, hali o'sib hidlari chiroyli bo'ladi, Xoldaxon. Juda keyin u rayhonda bitta nima doktor aytganki, mana uyda ichiga ham 2-3 ta tuvada ekib qo'yish kerak ekan. Yotadigan yuz bor-u, asabni juda tinchlantirar ekan. Juda ham foydasi katta ekanda. U jannatdan chiqqan ekanda rayhon. Mayli, yaxshi shuna bo'lardi. Endi o'g'lingiz sizga she'r aytib beraman deyotdi. Ali bobo. Mayli, sal. Qani? Hali kirib qoladi, xotin. Ha, esli bola bo'lib qoldi. İmran akalarni yaxshi ko'radi, Ali bobo bilan. İmran bilan do'st.
Gelersin. Ben juda Imron Bekni yaxshi ko'radi hali bobo. Akam deydi, hali tashab ketgansiz u. O'shanda ham og'zidan tushmaganda Imron akam ham. Tillo bilan chi dedi, so'ringchi tillo bilan. Endi tillo jinni yashiradi. U shoqroq qiziq qonradi. Tillo men tilloni yaxshi ko'raman. Men aytganman, tillo xudo xolasa baya voy o'rinoqa boksyor bo'ladi xudo xolasa. Xudo xolasa, xudo xolasa. Xudo xolasa. Tillodan ham kelajagi juda porloq. Endi Imron Bek bizda qanday insonlarga ko'ngil changiradi. U mehribon. Hatto gapirmaydi-da Imron Bek. Shunchaki Ali boboni ham Imron Bek to'g'ri tushunadilar-da. Shunchaki Ali bobo ham Imron Bekni yaxshi ko'radi. Ha, o'sha mehr berganligi uchun mehr qaytganda. Siz nima demoqchisiz? Mana endi qani gapirib beringchi. Kelayotganingizda. Ha. Qattiqroq aytingda faqat. Bir uyda bir er-xotin gaplashib o'tirishgan ekan. Xo'jayin ayolga gapiribdi. Dada, siz aytibering. Yo, mayli endi gapiring, qani tushunganingizcha. Bunaqa narsa ekan, mana endi ozgina bo'lsa ham ibratli bu haligi hikoya, voqea, to'qima hikoya. Bir kuni bir shu turmush o'rtog'i xotiniga aytibdiki, ishda bo'lib turgan vaqtda uyimizga mehmon boradi, shunga tayyorgarlik ko'rib turing, ota-onam ota-onamiz boradi degan. Ota-onamiz boradi, shunga bir yaxshi tayyorgarlik ko'ring desa, bo'ldi, xo'p bo'ladi deb. Uyda endi bor budini endi unchalik bir yaxshi nimalar yo'q ekan, bor narsani tayyorlab qo'yilgan. Sababi kelin tushunganki, bu shu erini ota-onasi keladi deb o'ylagan. Erini ota-onasi keladi deb o'ylaganda, shunga yarasha tayyorgarlik ko'rgan. Endi ancha shunda vaqt o'tganda, o'sha kuni keyin yana eri telefon qilgan, tayyorgarlik ko'rdingizmi desa, ha endi uyda bor narsani tayyorlab qo'ydim. Kelsa kutib olamiz, chiroyli mehmon qilamiz deganda, ha bir ovqat-poqatga narsa bormi desa, yo'q endi shu dastxonga choypoq qo'yamiz, nonpoq qo'yamiz desa, mayli mayli debdi. Keyin yana kim keladi, yana qachon kelishadi, yana so'ragan qayta. Desa bu sizni ota-onangiz keladi, shularni mehmonga chaqirgandim desa, hali kelin iyi to'xtab turing, bo'lsam xo'jayin tayyor ovqat olib kelib qo'yavering nimadan degan, haligi ko'chadan degan, xafa bo'lmasang kechsin degan. Deganda haligi xo'jayinda ozgina o'ylanib borib, jahli chiqib aytganki, ha meni ota-onam odam emas-u, siz ota-onangiz odammi degan gapni gapirganda, qarang haligi kelin mulzam bo'lib qolgan. Bundan kimga qanaqa bir munosabat bildirsangiz, kimga qanaqa bir mehr bersangiz, xuddi o'sha mehr munosabat o'zingizga qaytib keladi. Albatta. Kimga yaxshi gapirsangiz, yaxshi gap eshitasiz, yaxshilik qilsangiz, albatta yaxshi qaytadi. Endi buna qilib mana haligi kelinga o'xshab, haligi kuyovda ota-onasiga boshqacha dasturxon yozmoqchi bo'lgan, harakat qilmoqchi bo'lmaganda, endi o'zini ota-onasini eshitib qolgandan keyin kuyovga aytganki, eriga aytganki, haligi yaxshi bir taomlarni olib kelsangiz, ota-onam xursand bo'lib ketsin degan narsani gapirganda, haligi erini jahli chiqqan. Uyda bor narsani yeb ketishadi, axir ular sizni qarindoshlaringiz-ku degandan keyin oxiri. Shunaqa narsa. Endi sheringiz bir aytib bering holda-holingizga. Ona haqida. Gohida boshingga omad qo'narkan. Gohida qayg'ular siyrab kelarkan. Hatto qarindoshlaring o'girganda yuz yoningda qolgani onang bo'larkan. Alamlar, istamlar o'tsa joningdan. Asar ham qolmasa go'zal oningdan. Qochayotgan mahal hamma yoningdan. Yoningga kelgani onang bo'larkan. Baraka, baraka bo'lsin mana. İlahi, katta yigit bo'ying, tana joningiz sog' bo'lsin. İlahi, kamollarga yetib yuring baba. Bobo ham yaxshi, sizni yaxshi ko'radi. Bilaman. Bir haftadan beri bizikida, Shohmirdan kelgandan beri bizikida. Xoldaxon Toshkentda ham ikkita uy loyihasini boshlab qo'yganmiz. Ha, iloyim, ana shu duoda bo'lib turasiz. Ha, duodaman. Iloyim, ana shu nimalar ham uyli joyli bo'lsin, Fatima xonlar ham. Xudo xolasa men o'zimga o'zim yaxshi niyatlar qilib, rahmatlar, meni albatta finalga olib boradilar, finalga boraman. Xudo xolasa. Toshkentga borib kelasiz, xudo xolasa, mana birlar. Endi haqiqatdan boraman shu finalga. Xudo xolasa. Yuz mana darvozali bo'ldi, qulflar tambalab.
Mishiqlari bor qo'rqlaydi ekan. Armiyasi bor holda qolingizda. Shunaqa. O mishiqlar zo'r qo'rqlaydi polvonim, bular aqlli bo'ladi. Bekorga mana payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam mishiqni yaxshi ko'rmaganlarda mishiq mehribon. Endi bilmadim-u, endi haligi ko'pinchalik bir kasalliklarni oldini oladi degan, asablar tinchlantiradi degan. Inson yolg'iz bo'lsa, shu insonni yolg'izlatmaydi degan. Shunaqa nimalar bor-da. Keyin rahmatulloh, bu mushukni bolalikda albatta saqlash kerak ekan. Masalan, mushukchalik biz insonlarda ko'zimiz tiniq ko'rmaydi ekan-da. Bu hali bolalik uydagi qumursqalarni siz ko'rmagan qumursqalarni tozalab turar ekan. Yana chayon bo'lishi mumkin. Shunaqa narsalar. Shunaqa yomon narsalar bo'lishi mumkin-da. Bitta pashsha uchsa-da, bu qulab ketadi deydi rahmatulloh. Uyda mana bitta pashsha bino bo'lib qoldi. Shuni ko'rib qolsang, ko'rib ketadi. Sizga sherikda bular endi. Endi xudo xolasa, balki men bitta narsani yana esizda bo'lsa aytdim. Uni vaqt ko'rsatadi. Agar o'zingiz anchagina mana mustaqil bo'lib qoldim. Qo'limdan keladi desiz, endi bir aytgandingiz-ku, bir haligi bir o'g'il farzand haligi asrab olsammikin yoki bir qiz farzand asrab olsammikin degandingiz. Endi xudo xolasa, endi u ham sizga nimaga qariganingizda dastyor bo'ladi. Ha, albatta. Endi buni o'ylab ko'rasiz, o'g'ilmi, qizmi? Endi shu narsani bir qarorga kelsangiz, men ham harakat qilib ko'ramanki, haligi bolalar uyi bo'ladi-yu mana. Bolalar uyidan hech bo'lmasa bir haligi 7 yoshlik, 8 yoshlik salali nimada endi hali o'ziga qaraydigan bo'lsa yaxshi bo'larmi-kin deyapman. Xudo xolasa. Endi bunaqa voqea mana bizni tanishlarimiz bor. Toshkentda endi xafa bo'lmaysiz, doim endi aytamiz, sizlarda qalblaring endi ko'zi ochiq. To'g'risida bizni ko'zimiz ochiq bo'lsa ham haligi biz atrofdagi narsalarni har bir ko'ra olmaymiz. Ama nolimiz, noshukurlik qilamiz. Atrofimizga qaraymizda, bunaqa ham kam, bunaqa ham kam do'ramiz, lekin haligi to'g'risi ham yo'qqa borligiga shukr qilish kerak. Ha. Salomatligimiz yaxshi. Toshkentda bir ko'zi ojiz ukamiz bor. Ayoli ham endi ko'zi ojiz emas, lekin sal nimaroq endi. Sal ko'radi. Shu oila ikkita farzandni asrab olgan. Ha. Ikkita o'g'il asrab olgan. Hozir mana 15 yoshda ekan. Men endi bilishimcha men bir 10 yoshida olganda, 10 yoshdami, 12 yoshda olganda xabarim bor edi. Ha. Endi undan keyin men ishim bo'lmadi. Lekin hozir shu bolalar juda ham bir dastyor bo'lib qoldi. Kechagi safar Madina qizimizga aytdim, bora bir uylardan xabar oling, haligi bir ro'zg'orligini qilib bering degandimda, haligi Madina istora tarjimon qizlarimiz bor-ku, Hindistonda. Borgandan keyin kecha xursand bo'lib, aka qo'liga pul berdim, juda ham bir aqlli, xushli bolalar bo'pti. Deb gapirdi-da. Qarang, endi ularga dastyor. Ular ham xuddi mana haligi Gulhayo singlimizga o'xshab, haligi matras tikib, ko'rpa tikib, tirikchilik qilishadi, ro'zg'orlik qilishadi. Shunga sizga ham endi agar bir o'ylab ko'rsangiz, xudo xolasa, harakat qilib ko'ramiz, xolda ham. Siz nima deysiz o'zingiz? Ha, endi men ham juda orzularim ko'p, rahmatullohi. Aytoring, aytoring, balki xudo xolasa biz ham eshitsak yordam berarmiz. Hamma narsa endi mablag' kerak, boshqa narsa kerak. To'g'rimi? Bo'ladi u ham. Bunday o'ylab qolsangiz, hamma narsa pulga ketta qolarding. Men hech bunaqangi ko'nganing rahmatullohi tushmagandim deng. Men deng hali nima bo'ldi deng. Bu safar deng mana do'konimizdan deng 590 ming qarzga kirdim deng. Men hech shunaqa holatga tushmagandim. Haligi non olib kelib, bosh qaqib, uy yig'ilib ko'p bo'lib qolarkandi. Endi deng, o'shanga xudo xolosa shundan chiqib olsam deng. Nimadami haligi? Qaysi nima edi? O'sha hali siz savdo qilayotgan bolani, ayolini, do'koni. Polvon aytdan pulni sanaydi, Imron mana. Holda bezi qo'liga 600 ming so'm pul beringda sanam bu puldan. Shu 600 ming so'm pul beraman, holda endi bor imkonim boricha. Yo'q, buni qarzni uzib qo'ying, nimaga? Magazindan qarz bo'lmaydi, kerak emas. Shu deng, o'sha yuragim siqilib qoldi, rahmatullo. O'shangancha kasal bo'lib qoldim, shikili diqqatim o'shdi shikili deng. Endi chiqqaningizda bari bir xijolat bo'lasiz-da. Ha, yo'q, undan ham deng so'ramay turishdi deng. Siz hali ko'p savdo qilasiz. O'shanchidan
Sen neydi? Polonu sanaş burası? Sen neydi? Benim de sen neydi? Polonu ola sporizi. Bir. Üç. Dur. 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 Müslüm Bey'de aldı. Qo'qon shahriga boramiz. Hozirda ham shuna qilamiz. Plastik kartangizni joylab qo'yaman. Ha-ha. Telefon raqam o'zimiki. Endi telefon raqamingizni joylab qo'ysam bo'ladi. Yo'q, rahmatlar. Endi buni bo'lmaydi. Birontalari yana telefon qilib. Shu ichingiz og'ritmasin. Xafa qilishmasin. Nimagaki siz menga telefonni ko'rib turib kim ekan bu deb o'qib turib olgim kelsa olaman. Olgim kelmasa olmayman. Siz endi ko'rmaysiz-ku. Men ko'tarib yuboraman. Ha, ko'tarib yuborasiz-da. Endi xolda ham shu ulug' oilalarda duolaringizni olaman degan yaxshi insonlar bo'lsa, Xudo xolasi hammalarning haqlariga duo qilib bering. Musofirdagilar, yurtimizdagilarda. Ha, albatta. Voy, uning qizingizni berib, haqiqatda bitta ko'ylak olarganim yo'q edi, rahmat qilaman. Xonajonlari sog' bo'lsin. Duo qilasiz. Yuvaringiz sal omon sog' salomat. Ota-onasiga mehribon qiz bo'lib katta bo'lsin ilohim. Hali aytganingizdek Koreyalarga prezident bo'lsinlar. Ilohim. Endi men haligi narxini aytmoqchi emasman, lekin 50 ta ko'ylak bu haligi. Yo'q, ajoyib material. Yo'q, demoqchimanki men qizim bilan dugonasini endi haligi bu ham xafa bo'lmanglar, lekin minnati kirmasin. Endi obunachilarga sizlarga emas. Holdaxon menimcha bir 50-60 millionlik nima qilishdi-da bular. 50 ta ko'ylak olishdiki, shu nima qilib, haligi xursand bo'lsin deb. Lekin shu yoshida shunaqa bir ishlar qilyapti-ki, men to'g'risi xursand bo'ldim. Endi birada bir bilasizmi, hali ehson qilish ham juda bir qiyin bo'lib ketadi-da. Ha, qiyin bo'lib ketadi, lekin men xursand bo'lganim. Kimga oson, rahmatulloh. Shunaqa. Endi bu pulida ham emas, lekin 50 million bu ikkita qizga, dugonaga, buvaliga to'g'risi men juda xursand bo'ldim. Rahmat. Biz ham Koreyani narsalardan kiyamiz. Yo, bu Dubaydiki. Bu shunaqa deb aytishdi, endi bilmadim, Dubaydan kelganida bir nima qilib. Alloh nasib qilsa kiyib to'zib. Fatima xonlarga ham bor, Dilorom xonlarga ham bor. Ali boboni onasi Nigoraxonga bor, buvasiga bor. Ko'pchilikka nima qilganmiz? Rahmat. Alloh rozi bo'lsin sizlardan. Bir duo qilib berasiz Xoldaxon. Alloh amin, tanajonlaring sog' bo'lsin, umrlaring uzoq bo'lsin. Mana shu ro'zai Ramazon ulug' oylar ilohim xonadonlaringa tinchlik, xotirjamlik, dasturxonlaringa fayz va baraka olib kelsin ilohim. Musofirdagi yurtdoshlarimizga ham ilohim umrlari uzoq bo'lsin. Allohim oqiyul oqoriylar bersin, omadlarini bersin ilohim. Ey Xudo, o'sha musofirdagilarimizga ham shuni o'ngidan bersin, ziyon zahmatlardan, balo qazolardan Allohim hamisha o'zi asrasin. Ilohim yaxshi niyatlariga yetib, orzu havaslari ushalib, ilohim yaxshi kayfiyatlarda, xursandchilik bilan kasal bo'lmasdan o'z yurtlariga, o'z xonadonlari bag'rlariga eson-omon kirib kelishlikni Allohim nasib qilsin. Mana shu o'zimizda shunchalik xayr ehson bergan, saxovat pesha, qo'li ochiq, bag'ri keng, yaxshi insonlarni ham umrlari uzoq bo'lsin ilohim. Tanajonlari sog' bo'lsin, topganlari to'ylarga buyursin ilohim, xursandchilik kunlarga buyursin, umrlari hamisha uzoq, tanajonlari sog' bo'lsin, hech ham kasal bo'lishmasin ilohim. Navro'z bayrami ilohim hammamizga qutlug' bo'lsin ilohim, yanagi yil, yanagi shu paytlarga ilohim hammalaring qatorlaringdan bexato bo'lmay, sog' salomat o'ynab kulib yetishlikni Allohim hammalaringga nasib qilsin. Hammalaringni tanjonlaring sog' bo'lsin, topganlaring to'ylarga buyursin, sog' bo'lsin. Rahmat. Singlim, endi biz qaytaveramiz endi. Yana Xudo xolasa kelamiz. Xudo xolasa sog'inaman sizlarni. Rahmat. Lekin o'tgan safarlarga qilmang. Biror narsa kerak bo'lsa telefon qiling. Rahmatulloh, sizdan Alloh rozi bo'lsin. Nodirbekni ham, qizingizni ham, nevaralaringizni ham, mana bu Dillonni ham, Alijonni ham, Imronni ham,
Rafiqizdan umrlari uzoq, tanajonlaring sog' bo'lsin iloyim. Iloyim, ham xonadonlaringda hech qachon fayz baraka arimasin. Xonadonlaringda hamisha bayramlar, to'ylar bo'lsin iloyim. Yoshi ulug'laringiz umrlari uzoq bo'lsin, o'tganlaringiz Alloh rahmat qilsin. Iloyim, sizning oltin boshingiz omon bo'lsin, tuprog'ingiz oltin bo'lsin. Mushkulingiz olsa hojatingiz ravon bo'lsin. Allohim hamisha yo'lingizni bexato qilsin, yo'llaringizni ostin. Nimaiki yaxshi niyatingiz bo'lsa, mana shu 2024-yilda ilohim orzularingiz ushalib yetarsin. Alloh akbar. Rahmat. Rahmat senim. Ana bolalaringiz bilan sekin. Endi ko'chaga chiqib ko'rasiz polvonlar mana endi. Yo'q, yo'q, bo'ldi, bo'ldi. Yo'q, choyda rahmat, keyin boshqa safar xudo xolasa. Bo'lmasa ko'k somsaga albatta. Xudo xolasa. Bitta zakaz odam sizlarni kutsizni kutyapti. Pechkalarni kunlasigandan keyin gaz bekitirib, ijtimoiy xodimga ochib turib qo'ying. Nimaga? Kengroq yurasiz. Kengroq bo'ladi, toza. Tozalar, ha, bo'ldi. Mana pardalarni ham yana kelishingizga Xudo xolasa boshqacha. Bo'ldi, bo'ldi. Xudo xolasa. Ketdik, polvonlar. Xudo xolangizni qo'ldan olib chiqib ko'rasiz, o'shami? Ha, ha. Xayloxon, shirinliklardan tortib, guruch, kartoshka, yog', un, tuxum, hamma yoqacha bor. Rahmat. Bemalol nima qilasiz, bu? Xayrli ehson Yo yo mayli nima. Endi tutingiz pishganda olib kelaman yeb ketishadi endi birular. Pishig'ida. Kassasini olib bering Imron, xolingizni. Mayli, sağ bo'ling senim. Karta raqamlaringiz Agrobank ekan, juda yaxshi bo'libdi. SMS kelmayapti endi telefoningizga bunda. Kelarmi desangiz? Ulandim telefoningizga. Unda juda yaxshi bo'libdi-ku. Rossiyadan ham musofirdagilar ham, mana Xoldaxon, unda telefon raqamingizni ham qo'yaveraman. Haligi nimaga ulangan kartaga telefon raqam qo'yadigan bo'lsam, musofirdagilar pul tushirishi oson bo'ladi. Musofirdagilar pul qo'yaver endi kimdir agar bir nima desa menga aytarsiz. Bo'ptimi? O'zingiz ehtiyot qilasiz baribir. Haligi bilib bilmasdan SMS kelsa, SMS aytib yubormaysiz, boshqa qilmaysiz. Xo'pmi? Endi kartangizga ulab olmasin. Nima qilib? Butun. Mana yuringlar bo'lsa xolingizni ko'chaga olib chiqib kerak edi. Darvozagacha yetib bo'lmasa. Yo'q, yo'q, mayli. Yo'q, yo'q, hozir biz nimaga o'tamiz, Xoldaxon? Mayli.